Salom hammaga, men o'sha Jaraf Abdurahmon. Zo'r shovqin bo'lib ketdi. Men bo'sh joy topishim kerak edi. Salom yana bir marta. Men yana o'sha Jo'rayev Abdurahmon _10 _ Free Fire. Free Fire'da xato yozgan bo'lishim mumkin. Shuni xato deb yozib qo'yaverasizlar. Men bilasizlar, men Free Fire'ni yaxshi ko'raman, lekin bir ukam PUBG'ni yaxshi ko'radi. Qani bugun PUBG Free Fire'ga o'xshaydi deyishadi ba'zilar, ba'zilar yo'q. Qani bugun ko'ramiz. Начать bossak, o'yinga kirar ekan. Emotsiyani o'zi avval berar ekan mana. Bu kichik bu hayvonga. Bizda ham bunaqa emotsiya bor, bilasizlar. Bunaqalar yo'q. Yo'q. Qani bunaqa PUBG Free Fire'ga o'xshaydimi, yo'qmi? Qani ko'ramiz. Ukam menga to'g'rilab berdi. Ikkita qo'lda o'ynayman, to'rttada o'ynalmayman. Ha, o'xshar ekan lekin. Pichoq berar ekan. Mana bu nima? Haykaldek xotish kerak bunda. Ustiga chiqib. Chiqib bo'lmas ekan. Uzr aka. 4 kishi o'ynar ekanmiz bugun. Qani ko'raylikchi qanaqa o'ynar ekan. Ukam menga ancha o'rgatib qo'ydi. Agar buni bossa nima bo'lar ekan, o? Bizda ham bunaqasi bor, bilasizlar. O'xshar ekan lekin. Parashyutni ochdim. Va qaytib ketib qoldim. Bu tarafga borish kerak ekan. Ukam anavi joyga boring dedi-da. Shunaqa joyga. Qadam ovozi, tez-tez yugurish yo'q ekan bunda. Faqat pichoq, pichoq, pichoq. Hop, pichoq qildik, tashlaymiz va o'ldiramiz. Uyga kirish kerak ekan, uyda bilasizlar narsalar bo'ladi. Free Fire'dagilar ko'rmaslikni maslahat beraman. Free Fire mani sheriklarim, iltimos ko'rmanglar, chunki bu yerda PUBG o'ynayapman men. Hozir men bilmadim, lekin ana bunaqasidan almashtirib olaman. Lazerli deb aytishdi. Qayerda ekan? Qayerdasan? Harramidan bo'lgan. To'pponcha ham yo'q. To'pponcha berishmas ekan. Bizda hozir to'pponcha berishyapti. Bularda berishmas ekan. Shunga bu yerda qani magazinni ko'raylikchi, bu yerda nimalar bor ekan. Hech nima yo'q, hech balo yo'q. Sotib olishga puli ham yo'q. Bizda vertolyot olib ketsa bo'lar ekan. Minib ketaveramiz mana. Ko'rdilaring? Do'stlarimiz yoniga borishimiz kerak. Lekin ana bu yerda bitta bot yuribdi. Headshot. Qani ko'raylikchi. O, bizga zo'r narsalar berishibdi. O, kiyimlar ham bor. Yaxshi. Bilasizlar, men uncha Free Fire, PUBG o'ynashni bilmayman. Lekin harakat qilyapman sizlar uchun. Ya'ni anchadan beri o'ynamaganimga. O, bu nima ekan? O'qini oldik. O, bularda hatto arbalet ham bor ekan. Qani? Bitta o'q bo'lar ekan. Xo'p, bu yerda vuydali buncha narsa bo'lishini o'ylamagandim. To'xtanglarchi. Bitta haramidan bino kelgan. Ye, zona kelyapti, qoch. Itti bo'lgan, itdan bino kelgan. O, mashina ham bor ekan, как раз. Orqaga yuramiz. Haramidan bino kelganlar. Ramidan bino ketdik. Iltimos, hozir PUBGchilarga maza bo'larkanda. PUBGni yaxshi tushunmayman, lekin tushunishga harakat qilyapman. Chunki bunaqa mashinalar bizda ham bor. Avtopilot yoqsam nima bo'larkin? Yoqdim, qo'yib yubordim. Hozir bitta birlab drift. Brish, aqlonda dish. Bilasizlar, men Chustda yashayman. Ya dalli. Chiqish kerak. Bitta mashina olish kerak. Yaqin shekilli. Oh, biznesin chiqsin nafik. Alo. Uzr, yonimda odamlar yuribdi. Bilmayman endi nima qilaman. Va bu yerda narsalar. Bizda ancha narsa bo'lar ekan. Bularnikida bo'lmas ekan, bularnikida. Bizda to'rtta narsa bo'lsa, bularda bo'lmas ekan. Umuman. Xo'p, yaxshi. Mashinani olib qochish kerak. Bitta odam o'ldirdim, lekin bitta. Mana hozir aytgan binolarga 173 dan deganligi, man 170 dan Ha, 3 ta qiz orqada, bitta bitta. Buni qimillab ketarkan, qoch odam. Hech kim yo'q, hatto men yutdim. Portladi. Bilasizlar. Bizda ham bunaqa narsalar bor. 3, 12, 11. Men bu yerga kiribman, eshikni sindirib tashlab. Mana, tayyor. Hozir mana Akbar ekan, o'zlari O, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Uzr, bir marta PUBG o'ynadim. Mayli. Like, obunani ayamasdan bosinglar, bo'pti, paka. Bo'lmasa uyga borib Bo'pti. Uzr, o'chirib qo'yibman.